Yol qoidasi umr foydasi degan ibratli, kerak bo'lsa hikmatli bir gap bor. Bu gap g'oyat to'g'ri va aniq yozilgan, qolaversa aytilganiga ishonchimiz 100% komil. Negaki yo'lda umuman olganda hamma yerda qonun yoki qoida bo'lmasa, o'sha yer halokatga, tartibsizlikka to'la bo'ladi. Turfa olam, bugungi videorolikda sizga jahon mamlakatlarining ayrimlaridagi antika yo'l qoidalari to'g'risida ma'lumot beradi. Daniyada avtomobilni boshqarayotgan haydovchi birinchi bo'lib avtomobildagi bolalar uxlab qolmaganligiga ishonch hosil qilib, keyin uni boshqarish shart degan qonun bor. Tailandda agar haydovchi kiyimsiz avtoulovni boshqarayotgan bo'lsa, darrov uni to'xtatib jarima solishadi. Ikkinchi marta qo'lga tushsa, unda jinoiy javobgarlikka tortishadi. Meksikada haydovchi ayollarga avtomobilni boshqarayotgan paytda e'tibor bering, pardoz qilishiga ruxsat etilgan. Garchi buning oqibati o'lim bilan yakunlansa ham. Bu qonunni chiqarishdan maqsad erkaklarga avtomobilga o'tirishdan oldin o'ziga qarab soch-soqolini olib yursin degan fikr bo'lgan. Amerika Qo'shma Shtatlari yo'l qoidalari ichida shundaylari borki, uni eshitib kulgin qistaydi. Masalan, Pensilvaniya shtatida haydovchi avtomobili bilan otni yo'lidan chiqib qolsa va ot undan qo'rqsa, darrov mashinasini otdan yashirib turishi kerak. Alabama shtatida esa haydovchi oyoq kiyimsiz rulga o'tirishi qat'iyan taqiqlanadi. Bundan tashqari ko'z yumib mashina boshqarishining man qilinishi ham xuddi shu qonunning bir bandiga kiradi. Hozirgi aytadiganimiz hammasidan ham kulguli bo'ladi, bu aniq. Filippinda yo'ldagi tirbandlikni kamaytirish maqsadida shunday yo'l qoidasi amalga kiritilgan. Avtomobilning davlat raqamini oxirgisi 1 va 2 bilan tugaydigan mashinalar dushanba kunlari, 3, 4 bilan yakunlanuvchilari seshanba kunlari, 5 va 6 raqam bilan tugallanuvchi davlat raqamli avtomobillar chorshanba kunlari, 7 va 8 bilan tugallanuvchi davlat raqamli avtomobillar payshanba kunlari, 9, 0 raqam bilan tugallanuvchi avtomobillar juma kunlari yo'lda harakatlanmasligi kerak. Dam olish kunlari esa barcha raqamli avtomobillarga yo'lda harakatlanishga ruxsat etilgan. Avstriyada shunday yo'l qoidasi borki, unga ko'ra haydovchilarning video registratordan foydalanishi qat'iyan man etiladi. Qonun himoyachilarining fikriga ko'ra, bu uskunadan foydalanish insonni shaxsiy hayotiga aralash bilan yakunlanar ekan. Shu jumladan qonun himoyachilarining shaxsiy hayotiga ham, ya'ni poraxo'rlikka.